G'aznani 10 milliondan ortiq foydalanuvchi tanladi. Ilova esa imkoniyatlarini yanada kengaytirib, foydalanuvchilarning moliyaviy ehtiyojlari uchun mos qulayliklar yaratishda davom etadi. Xalq bankiga tegishli ortiqcha kartalaringiz faoliyatini Xazna ilovasi orqali tez va qulay usulda to'xtatishingiz mumkin. Endi sizda nomingizga rasmiylashtirilgan barcha kartalar sonini ko'rish imkoniyati mavjud. Bloklangan kartalarni qayta faollashtirish uchun bankka borishingiz shart emas. Yechimi Xaznada bor. Karta PIN kodini tiklab, bloklangan kartalarni qayta faollashtirishingiz mumkin. Kartalaringizdagi barcha aylanma pul mablag'larini kuzatib boring va nazoratni qo'lingizga oling. Hamyon ochish va blokdan chiqarish, yangi imkoniyatlar bilan moliyaviy hayotingizni boshqarish ham Xazna bilan oson. Paynet xolis Xazna Pay orqali Paynet mikrobizneslariga tez va qulay usulda to'lovlarni amalga oshiring. Xazna oddiy ilova emas, sizning asl yordamchingiz.